Assalomu alaykum. Bugun sizlarga yaqin kelajakda bizni qanday internet tezligi kutayotgani va hatto ularning bepul bo'lishi haqidagi xabarni eshittiramiz. Agar siz bizning kanalni ko'rayotgan bo'lsangiz, internetingiz pand berayotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz, chunki bu holda Yevropada olingan yangi qaror sizni battar jahlingizni chiqarishi mumkin. Sizni biz kutishda davom etaylikda Yevropa bepul internetdan foydalanishga ruxsat bergani haqidagi xabarda davom etaylik. Xullas, Yevrokomissiya fuqarolariga Yevropa ittifoqi bo'ylab, shuningdek, Norvegiya va Islandiyada bepul internetdan foydalanishga ruxsat berishga qaror qildi. Birinchi bosqichda Wi-Fi signal uzatgichlari bilan maydonlar, istirohat bog'lari, shu bilan birga 1000 ga yaqin jamoat joylari ta'minlanadi. Ularning har biri Yevroittifoq byudjetidan 15 ming yevrodan olishi mumkin. Loyiha tashabbuschilari butun Yevropani ana shunday internetga ulashni istashmoqda. Yevropa uchun yagona tarmoq dasturini amalga oshirish uchun jami byudjetdan 2 yil davomida 120 million yevro ajratiladi. Uning asosiy vazifalari iste'molchilar manfaatlarini himoya qilish, o'z-o'zini tarbiyalash va ijtimoiy faoliyatni rag'batlantirishdan iborat. Ushbu dastur doirasida moliyalash uchun tezda murojaat etadigan mahalliy hokimiyat organlari Wi-Fi uzatgichlarini may oyi boshlarida o'rnatishi mumkin. Balki Yevropadagi bu loyihani bizga hech daxli yo'qdir. U holda biz Elon Musk shirkatining butun dunyoni Wi-Fi bilan ta'minlashini kuta qolaylik. International Business Times nashri tarqatgan ma'lumotga ko'ra, Elon Musk shirkati yer orbitasiga 4425 yo'ldosh chiqarishni rejalashtirgan. Tizim to'liq ishlay boshlaganidan keyin jahondagi barcha odamda internetga 1 gigabit sekund tezlik bilan ulanish imkoni bo'ladi. Butun dunyoni internet tarmog'iga ulash g'oyasi yangi emas, ammo hozirgacha hech kim buni muvaffaqiyatli yo'lga qo'ya olgani yo'q. Lekin biz umidimizni uzmaymiz.